Yang Dong-gyun, Shiramaya Aya, Kato Masaya, John Tae-woo va boshqalar. Men jangdan qo'rqaman. Meni kaltaklashadi-yu va meni yutqazaman. Bundan ham yomoni, tirik qolaman, lekin tiz cho'kib. Bu esa jangda o'limdan ham yomon. Men shamolni eshityapman. Yuragimda esa qo'rquvni, kuchli qo'rquvni. Shamol jangchisi. Film uznavi.com saytida HD formatga o'zgartirildi. 1939-yil, Seul. Aeroplan! Havo kuchlariga odam kerak. ...1942-yil, Shimonoseki porti, Yaponiya. Ha, urushdan qochmoqchimisan? Quyonni rasmini chizib, ha? Koreysmisan? Bilasanmi, bunday ish uchun qamashadi. Rostgo'yliging menga yoqyapti. Men senga o'xshaganlarni tutib, qamoqqa jo'natadiganlardanman, tushunyapsanmi? Qani boringni chiqar. Yo, qamalib ketgin kelyaptimi? Xo'sh, gapir. Voy, voy ablah. Nima? Sen koreysmisan? Yaqinlashma. Detektiv koreys tilini yaxshi bilish kerak. Sen menga qo'l ko'tardingmi? Seni qamatib yuboraman. Yo'q, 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 keragi yo'q. Men ismim Chunbay. Menam karisman. Ana u, ushlanglar. Ha, ushlanglar uni. Yaxshilab atamini beringlar bu la'natini. Uringlar, uringlar. To'xta. To'xta deyapman. Qimirlama. Voy la'nati. Buni qo'li og'zidan ham tez ishlarkan. Chunbay. Ushlanglar uni. To'xta la'nati. Qo'limga tushsa chavaqlab tashlayman.
qo'lingdan kesib ushlab ol. Jumbey! Jumbey! Bu yerda nima qilyapsizlar? Bugun ham yangi bolada sotasanmi? Olmoqchi edim. Menga qara. Menga qarasang-chi, Jumbey! Jumbey! Nima qilyapsizlar o'zi? Qani ularata? Kalam ishda bekinibdi. Aviatsiya maktabi? Nima qilasan u yerda? Xo'sh, nima qilasan u yerda? Uchuvchi bo'lmoqchiman. Tavba, uchuvchi bo'lmoqchimish. Kallang ishlaydimi o'zi seni? Axir ham yerda urush ketayotgan bo'lsa, uchuvchilar bekorga o'lib ketyapti-ku. Tavba, uchuvchi bo'larmishlar. Ahmoq. O'lamanmi yo'qmi, buni menga farqi yo'q. Mayli, mayli, bu seni ixtiyoring. Xo'sh, qayerda tushmoqchisan? Mana bu yerda. Voy la'nati. May bo'lasan. Bu sen bilan qolishsa yaxshiroq, ahmoq. Yordam bering. Chonvi. Shoshma yaramas. Yordam bering. Shoshma deyapman. Qo'limga tushsang sog' qo'ymayman. Nima qilyapsan? Men u yerga boshni xohlamayman. Xohlamayman. Tinch okeanida urush tugadi. Men uchuvchilik orzuyim mana shu yerda boshlandi. Lekin urush tugadi-yu, orzularim barchasi puchga chiqdi. Urushni tugashi odamlarni aqldan ozdiryozdi. Bular kim bo'ldi? Kamikadze uchuvchi bo'lishdan bosh tortgan koreyslar. Qo'yib yuboring ularni. Xo'p, lekin eshitaman. Kamikadze buyuk ish. Va u faqat bizga xos. Vahshiy marazlar! Siz bizga xuddi itga muomala qilgandek muomala qilyapsiz. Bizga qachon uchishni o'rgatishadi axir? Jin urg'or. Nima menga qo'l ko'tardingmi? La'nat kareys qanday hadding sig'di? Yapon soldatiga qo'l ko'tarishga. Ot. Ot tashla.
uchuvchi bo'lamanmi? Yo'qmi, endi menga farqi yo'q. Qanoat. Otib tashla meni. Ot, ot deyapman. Bas qil. Yomonmiz. Yalangoyoq. Bu taekvondo, koreys jangovar san'ati. Koreys? Bilasanmi, senga nimani taklif qilmoqchiman? Sen men bilan olishib ko'rasan. Agar yutsang, seni ozod qilaman, do'stlaringni ham. Agar yutqazsang, itdek o'lim topasan. Rozimisan? Har holda joning shirin ekan. Nima qo'rqayapsanmi? Jangda dushmanga orqa o'girish koreyslar uchun or hisoblanadi. Shunday ekan, sendan jangchi chiqmaydi. Baydov! Baydov! Ko'zingni och, Baydov! Ko'zingni och, og'ayni! O'sha yil shunday yakun topdi. Yaponiya atom bomba tufayli urushda yutqazdi. Meni yurtim esa ozod bo'ldi. Urushdan keyin tanglik hukm sura boshladi. Shuningdek, bu tanglik meni shururimga ham ta'sir qilmay qolmadi. Amaki shikolad bering. Nari ket. Amaki shikolad bering. Nari ket deyapman. Shikolad bering. Yo'qol. Amaki, yo'qoldi olmasanga, la'nati. Deydi. Ikkibukuro tungi bozori. Tokio, bu Tokio. Xonimlar va janoblar, bir yeng tikib, aql bovar qilmas pul yutib olishingiz mumkin. Bu pachinko avtomati, u sizlarni boy qiladi. Kep qolinglar. Pachinko o'ynaylar. O'ynaylar pachinko. Pachinko o'ynang. Yutuk, yutuk, yutuk odamlar.
Tabriklayman. Siz yutdingiz. Mana bu kishi 5 yeng tikib, 50 yeng yutib oldi. Mana bu pullaringiz. Kelinglar, xonimlar va janoblar, pachinko o'ynaylar. Pachinko o'ynaylar. Kelinglar. Marhamat. Kelinglar, pachinko o'ynaylar. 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 Pachinko. Pachinko. Yo'ldan qoch. Pachinko o'ynaylar. Pul kerakmi? Muammosiz. Salom janoblar. Ishlar qalay? Buni qarang. Hozir sizni urushingizga olib bormoqchi bo'lib turdim. Mana olinglar. Bu yerda bir necha kundan beri ruxsatsiz ishlayapsan-u. Ulushimiz endi esingga kelib qopti-da. Buni qarang. Paching kro-kro. Qanoni menga berchi. Ber deyapman. Yo'q, iltimos qilaman. Iltimos qilaman, pachinkoga tegmang. Ha, u kares. O'ldiring uni. Cholbe! Voy iflosi. Seni o'ldiraman. Ishtonni hol qilib qo'yibdilar-da. Qahramonimiz ishtonlarni hol qilib qo'yibdilar. Qahramonimiz ishtonlarni hol qilib qo'ydilar. Meni eshitdik buru chiqindisi. Yashagin kelayotgan bo'lsa, peshobingni tiling bilan tozalaysan. Va oyoqlarim orasida turib, men ikki bukur chiqindisiman deb baqirasan. Agar aytganimni qilmasang, kunim bitti deyaver. Unday qilma, baydoq. O'chir ovozingni. Iltimos qilaman, unday qilma, baydoq. Iltimos. O'chir ovozingni. Olgin kelyaptimi? Hmm.
men choy voyda ikki bukur uchqan desaman ikki bukur uchqan desaman ikki bukur uchqan desaman balandroq kares balandroq men ikki bukur uchqan desaman ikki ikki bukur uchqan desaman Baydao. Sen juda katta xato qilding. Bu zot kim bo'ldilar? Nega birovlarning ishiga burun siqyapsan? Balki ikkinchi qo'lingdan ham ayrilmoqchidirsan. Sol. Bayda. Bu holimdan o'lganim yaxshi. Qoling, uchuvchi akrobatlar. Qani, issiqqina ovqat olib keldim. Yeb olinglar. Ha, kimchi? Ajoyib. Ha, aytgancha, sen haligi yakuzilarni taniysanmi? Sirk soqchisi bo'lganingdan keyin Unaqalar bilan to'qnash kelmay ilojinam yo'q. Jamoa uchun bu juda ham qiyin. Ayniqsa biz koreyslar uchun. Menga qara, bu ovqatlanishimizga ko'plik qilmaydimi? Biz yaqinda bolalarimiz uchun koreys maktabini ochmoqchimiz. Ular koreys tilini albatta bilishlari kerak. Hatto vatandan uzoq bo'lsa ham. Tushunarli. Baydao. Ota-onang qalay? Bo'lsa. Menga jang san'atini o'rgating. Iltimos.
بانسول رو جده قد قول آدم ده بالا بیچه رو زوده قاتب کاب دیو بس قله بایداو بونسلا بایداو قلرین مشتکل بالسن هیچ نرسن تو دالمیسن نه یرنه نه آسماننه نه دوستلرینه لیکن قلاچینی کنگ یایسن بطن دنیا کفتینده بولده از این خمایه کلوشی چو کنده شغلنش کرک از این نمه بانسو نگه هر دایم بیت دیگه ابنو قیطه ببیرسیز نمه دیاد کنم نو چونی افسن من الو شاشما داخت دیاب من یاش جنگچه اقتدار اینه وزینه و باشکلرنه خمایه کلش اوچون اشلد خلال یشه وزین اوچون قمتلی بولگرلرنه اسره اونو مقلی اپده یادم ده او هیچ کمه ارگتمی مندب سوز برگن ارگته منگی اوشا وخشی باب گیچی ممکن او تن لنگرلردن واسه کره ده نمالر دیبسن نما شامه افسن ما خود ارم بکرستی ما ارگلدم سندن کچسز عدالت سراب لیکن عدالتسز کچ خفلی جنگ چه هیچ کچان کلیسز یورش کرگه مز لیکن سببسز اون کندن خمچ کارش کرگه مز یمامات موساشی برچه دورلردین این یخش جنگسه سنگ یخش استاز بول آلده پاچینکو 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 های احمالر بول مکلگنیز کنی آقاییم بیردن نمکل گلیم بو بیرده سینایی دارسن که بالی کمه ماشینه گوتر میلی گیچرین یکی بکرو چکند سشنده ایما شنی چنم تری کالشنو سرگم مدیگ بکنی نم اولگنیم یخشیده
sendan hazar qilaman. Yamamoto Musashi boshqa jangchilardan shunisi bilan farq qilardiki, u dunyoda eng zo'r jangchi bo'lishni orzu qilardi. Eng zo'r jangchi. Mana sen qanday bo'lishing kerak. O'z ismingga mos. Baidao. Baidao bu Koreya degani. Agar 1000 kun shug'ullansang ham hech narsa o'rgana olmaysan. Lekin 10000 kun shug'ullansang, demak sen jangchisan. Bu Kyokushin degani. Barcha ishni oxirgacha olib borish. Bizga aloqasi yo'q. Qani yer ketdik. Yerdan bering. Yerdan bering, iltimos. Men ishimga aralashman. Nari ket. Hoy, bu ifloslar yakuzilardan ham battar. Qo'y, aralashma bu ishga. Qani ketdik. Japonlar o'z ayollarini himoya qilishmaydi. Sen nega aralashasan? Sizlar karishchi gaplashasizlarmi? Gaplashmaysizlarmi? Ha, bir gulfachilik qilsak nima deysizlar? Bahonada do'stlashib olardik. Nima deding? Ur onun jem, ur. Ur. Jim, ahvoli yaxshimi? Endi o'ldim deyaver. Endi ahvolingni ko'rasan. Tarulda. Baxtinga politsiya kelib qoldi. Lekin hali yana uchrashamiz. Майда. Нима бўлди? Кетдик. Байда. Байда. Mm.
Bu nima qilganing? Ezing joydami? Birovlarning ishiga burun suqib nima qilasan? Chindan ham g'irt ahmoq ekansan. Nomi chetirji emasang. Nima balo sevib qoldingmi? Menga qara. Senga qizlar bilan gaplashishni o'rgataymi, ha? O'rgataymi? To'g'ri, nimalar deyapman o'zi? Nima bo'ldi? Xo'sh, nima bo'ldi? Nima qilib o'tiribsan? Bu yerga bekinmachoq o'ynagani keldingmi? Bor ishingni qil. Araba kech bo'lib qopsan-u. Nimacha hayajonlanyapsan? Bostirib kiyib olsang, hech kim tanimaydi. Men nima? Uyalyapman. Nimada? Tushunmadim. Buni baribir tushunmaysan. Uyalayotganmishlar, tovba. Borishingni qil. Yo'qa, sen uni sevib qoldingmi? Nima? Yo'qku. Zetso, do'yir sher haqida eshitdingmi? Do'yir sher? Qasas qo'rqa qahramonni aytyapsanmi? Yo'q, zamonaviysini. Qizlarni Amerika zobitlaridan qutqargan qahramonni aytyapsan-a? Bu axir ertak-ku. Balki meni qutqargan yigit do'yirak sherdir. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Meni ko'nglim sezyapti. Bu o'sha. Do'yirak sher. Ha, o'sha. Seningcha, seni qahramon qutqargan, shundaymi? Xavfli tumandaya? Qo'ysin-chi, bo'lishi mumkin emas. Yo'q-ku. Seni so'rab kelishdi. Bor qara.
Nimaga qarayapsan? Shoshma. Qayerga ketyapsan? Qimmatbaho kasbim-ku, a? Hoy! Hoy sen! To'xta! Hoy! Hoy, ushlang uni! Shi, tezroq shi. Tez yo'lang bu yerdan. Endi seni qo'lga tushirishmoqchi ekanda. Qo'rqma. Men politsiyaga xabar qilmayman. Axir bir necha kun oldin sen meni qutqarganding. Sen dovyurak shersan. To'g'rimi? Ha. Bu o'sha chandiq. Juda ham og'rigandir. Nega indamaysan? Rahmat. Yo'lga qo'ydim. Hammasi uchun rahmat. Meni ismimni qayerdan bilasan, Baydao? Bu savolni men ham sizga berishim mumkin. Adashmasam, biz tengqurmiz. Quloq sol, Baydao. Kel do'stlashamiz. Do'stlashamiz? Qani marhamat. Rahmat. Ketdik. Rahmat. Yoko, shoshma. Kosini menga berib tur. Rahmat. Meni lag'monimdan tatib ko'r. Ke. Sekiro! Uy, hech narsa qilmadimi? Qani? Ha!
Ortimdan yur. Anchadan beri ko'rishmadik, do'yirak sher. Men bir narsani tushunmayman. Biz kares ayollari bilan nima qilganligimizni bilmaysanmi? Nega sen yapon ayollarini himoya qilyapsan? Shuning uchun meni chaqirganmi deysan? Men 5 yoshimdan buyon karate bilan shug'ullanib kelaman. Shu paytgacha hali hech kim meni ura olmagandi. Lekin sen uddalading. Qo'rqmasligingni tan olaman. Lekin o'zingni do'yirak sher qilib ko'rsatishni bas qil. Bo'lmasa o'zim seni o'ldiraman. Gaplarimni tushunyapsanmi? Buni oqibati yomon bo'ladi. Juda yomon. Yodingda saqlama buni. Pachinko, pachinko, pachinko o'ynay. Pachinko. Balandra vaqar, balandra. Yo'ldan qochinglar. Pachinko. Ilgak qo'lni toping. Hamma yerni qarang. Pachinko. Qornim ochdi meni. Ha. Nabacha qovoq savolding. Sen nega buncha xursand bo'lmasang? Nega bo'lardi? Yonimdan yakuzilar o'tib ketishdi. Juda ham qo'rqib ketdim. Lekin tegishmadi. Men chuvlar boshqa yoqqa ketishdi. Qayoqqa? Mana bu yo'ldan o'sha yoqqa qarab ketishdi. Qani ilgak qo'l, qani. Chetga otlaring. Bizga qo'l ko'targanlarning oqibati yaxshi bo'lmaydi. Bugun kunim bitdi deyaver. Thank you.
Baydağ. Kuşun yekil. Baydağ. Baydağ. Kuchsiz adolat bu sarob. Adolatsiz kuch esa bu zo'ravonlik. Kuchli bo'l. O'zingni va o'zgalarni himoya qilish uchun. Mana shu seni maqsading bo'lishi kerak. Baydao. Yo'lko. Kuchsiz adolat bu sarob. Adolatsiz kuch esa zo'ravonlik. Kuchli bo'lish kerak o'zingni va o'zgalarni himoya qilish uchun. Baydao. O'zingni ehtiyot qil. Film uznavi.com saytida HD formatga o'zgartirildi.
Школа карате Ниджо. Хватит. Men ismim Chobaydog. Karate bilan shug'ullanaman. Men Santaniman, shu maktabning ustozi. Eshishimga qaraganda ninja maktabi o'zini urf-odatlari bilan mashhur ekan. Men o'zimga mos raqib izlayapman. Qoidalarimizga ko'ra, biz begonalar bilan urushmaymiz. Tag'in mayib bo'lib qolmagan. Qo'rqmang, men bilan olishmoqchi bo'lganlar. Mana bu himoya vositasini taqib oladi. Men talabgorman. Siz emas. Faqat bir narsani tushunmayapman. Qanday qilib ikki bukur uchqindistan jangchi chiqishi mumkin? Keling, unga bir ko'rsatib qo'yaylik, ustoz. Iltimos qilaman. Yangilik, so'nggi yangilik. Yuzta jangchi kaltaklandi. Haqiqiy sensatsiya. Afsonaviy jangchi. Qanday haddi sig'di bu yalang'oyoq karesni? O'zining buyuk jangchi Yamamoto Musashi deyishga. Politsiya xodimlariga karate o'rgatmoqchi. Karate prezidenti Kato. Buyuk karate ustozi Musashiga o'xshash nusxa. To'g'ri, u butun Yaponiya karate ustalarini o'zi bilan olishga chaqirmoqchi ekan. Odamlarning aytishiga qaraganda, Yapon karatesi raqsdan boshqa narsa emas ekan. Raqsni ham yengil ko'rinishi. Agar bilsang, o'sha choy meni o'g'il jiyanim bo'ladi. Qo'y sen-chi, seni hamma jiyanlaringni yaxshi taniyman. Sapporo. Komaji zali. Sahara 5-dan. Nara.
tutama. Shin bukan morin. Ana kelyapti. Ana kelyapti. Janob choy, janob choy. Bir nima deysangiz-chi, janob choy. Ahvolingiz qalay? Ular qala devorda. Nimalar bo'lyapti? Sizningcha kim yetadi? Alo! Choy baydav yutdi. Yana u yutdi. Choy baydav, choy baydav. Siz odamlarga yemom o'tim ustashini eslatyapsiz. Ayting-chi, endi qayerga yo'l olmoqchisiz? Ayting-chi. Yaponiya karatesi sizni karateingizdan kuchlimi? Nima deb o'ylaysiz? Endigi yo'l qayerga bo'ladi? Qayerda kuchli raqib bo'lsa, men ham o'sha yerdaman. Xo'sh, ayting-chi, keyingi raqibning ismini ayting. Iltimos. Yo'q.
Birozdan og'rimayaptimi? Chindan ham og'rimayaptimi? Yo'q, og'rimayapti. Men bilaman. Og'riyapti. Nega? Nega og'risa ham urishaverasan? Yo'q. Og'rimayapti. Chindan ham og'rimayapti. So'zlarimga ishonishingni xohlardim. Sen yana ketasanmi? Фехтование. Окамото. Черный пояс. Дзюдо. Хирано. Четвертый дан. Дзюдо. Кабаяши. Седьмой дан. Choy Baydao butun Yaponiyani yutib chiqdi. Yirqich yurishini to'xtatdi. Yutadigan hech kim qolmadi. Barcha jang mutaxassislari yer tishladi. U qahramon. Ha, u shijalar mashhur bo'lib ketdi-ki, hatto odamlar unga taqlid qila boshlashdi. O'zim guvoh bo'ldim. Bolalar unga o'xshashi uchun yirtiq kiyim kiyib, sochlarini o'stirib olishdi. O'zlaricha buyuk jangchi bo'lishmoqchi. Bu Choy Baydao tarixi, u yana yutdi. Qo'g'irchoq oling, qo'g'irchoq, Choy Baydao qo'g'irchoqini oling. Uni hech kim yutolmayapti. Yutadigan bor. Kim ekan? Ah, u Yaponiya jangchilar faxri. Kim ekan u? Kato. Ah, prezident Katomi, 7-chi dan sohibi. Ha, u albatta uni yutadi. Kendo, karate, endi judo ham birlashmoqchi. Kato, 7-chi dan sohibi, prezident. Prezident Kato konferensiya uyushtiryapti. Kato, javob Kato.
Kato! Janob Kato, Choy Baydao'nun so'nggi ishlari haqida nima deysiz? Axir u butun Yaponiya jang san'ati maktablarini o'z usuli bilan mag'lub qildi. Odamlarning aytishicha, u koreys bo'lgani uchun jangdan chetlashtirilganmish. Shu gap rostmi? Ishonch. Falsafa. Halollik. Bularning barchasi jangovar san'at asosidir. Mana shu xolos. Bu la'nat koreys bizni jangovar san'atimizni oyoq osti qilyapti. Choy Baydao'ni karatesiga nuqta qo'yish kerak. Bu hech qanday jang san'ati emas. Bu bor yo'g'i zo'ravonlik. Uni ilgariroq o'ldirish kerak edi. Unda uni karatesi qanaqa? Bu karate emas. Bor yo'g'i mushlashuv. Choy Baydao uchiga chiqqan bezori. Boshqa hech kim emas. O'lim onlar yaqinlashganida u hech kim emasligini his qiladi. Bularni qarang. Janob Baydao, kechirasiz, dastxat qo'yib bera olmaysizmi? Marhamat, qo'yib bering iltimos. Iltimos. Qani navbatga turinglar. Rahmat sizga, janob. Menga ham qo'y bering, iltimos. Menga ham qo'y bering, iltimos. Navbatga turinglar, navbatga. Baydao, senga nima bo'ldi? Sizni chindan ham baxtingiz bor ekan. Buni qarang, seni yana omading keldi, og'ayni. Bas qol. Unga tinchlik kerak. Ko'rdingmi, og'ayni? Endi sen mashhurlik shohsupasiga chiqib olding. Bilasanmi? Endi seni hatto ko'chalarda ham qurollar bilan kutib olishyapti. Bu nima degan gap? Kelyapsiz, biznes bilan shug'ullanamiz. Senga karate maktabini ochib beraman. 8 ga 2 bo'lishamiz. Menga 8, senga 2. Boshqalar rozimisan? Tushundim. Nima bo'ldi? Bu yerdan ket. Nima balo, chap yona bilan turganmi bu? O'zi shunday bo'lib turadi. Yo, yaxshiman. Yo'lko. O'ylab ish qilyapsanmi? Otang bilib qolsalar nima bo'ladi? U meni mehmonim. U bilan xushmuomala bo'ling. Bu ishining oqibati voy bo'ladi. Hali ham bo'lsa kech emas. Undan voz kech. Shunday qilsang, unga ham, senga ham yaxshi bo'ladi. Qandaydir bir kimsa mana buni berib qo'yishimni aytdi. Mana oling.
seni Xahurida ibodatxonasida kutaman. Ryoma. Oh, sürpriz. Nega uxlamayapsan? Sen hech o'lim haqida o'ylaganmisan? Yo'q. Hech qachon. Men bo'lsa men qo'rqaman. Har gal jang oldidan yuvinayotganimda o'ylaymanki, hech qachon yo'qsiz holda bo'lish kerak emas. Hatto jangda o'lsak ham. Kimdir meni iflos kiyimlarimni ko'rishni istamayman. Hatto meni mag'lub qilsa ham. Shuning uchun men qayta-qayta yuvinaman. Haqiqiy jangda jon berish aslida yomon emas. Lekin endi men qo'rqaman. Men o'lishni istamayman. Mag'lub bo'lishni istamayman. Keyin seni qayta ko'rmaslik ham men uchun juda og'ir. Yoko, senga xat keldi. Kechir. Men hozir ketishim kerak. Kechir meni. Meni tashlab ketma. Nima qilgan bo'larding? Agar sen uchun aziz bo'lgan inson qattiq iztirob cheksa, meni o'z o'rningga qo'yib ko'r. Menga baribir. Sen o'lasanmi yoki tirik qolasanmi? Men juda ham qo'rqayapman. Sen jangchisan. Uni ustiga koreyssan. Bu ikkisi ham men uchun azob. Bir umr xavotirda yashashni xohlamayman. Menga hech narsa kerak emas.
Faqat sen sog' va doimo yonimda bo'lsang bas. Mag'lub bo'lishingni ham, kasal bo'lishingni ham keragi yo'q. Menga va'da ber. Hech qachon urushmayman deb va'da ber. Iltimos. O'tinaman. Qorning juda ochib ketgandir. Men hozir kelaman. Baydao. Sizni telefonga chaqirishyapti. Alo. Chulbay. Qayerdasan? Baydao. Ko'rishguncha. Chulbay. Chulbay. Baydara, ular aytishdiki, keyingi safar yo'l ko'p bo'lishi mumkin ekan.
Bu katon buyruğu mu? Yok, bu benim ihtiyarım. Politsiya mahkamasi. U sizni ko'rishni istamas ekan. Iltimos. Unga ayting, men uni kutaman. Asassassada ahmoq qariyalar borligini bilardim. Lekin Ryomani chiqqaniga qilich ko'taradi deb o'ylamagandim. Agar sen chindan ham Yaponiya jang san'atidan ustunligingni isbotlamoqchi bo'lsang, nega men bilan urushib qo'ya qolmaysan? Urushni xohlamayman. Men va'da berib ustidan chiqa olmadim. Qo'rquvim bois esa otam o'ldirdim. Bu seni taqdiring. Meni eshit. Jangovar san'atda eng oliy maqsad bu g'alaba. Bu yerdan chiq. Va men bilan kurash. Haqiqiy jangda o'zingni ko'rsat. Sen uchun o'zingni ko'rsatish muhim bo'lsa, men uchun Yapon jangovar san'atini himoya qilish muhim. Men seni kutaman.
Çık. Nima eshitmayapsanmi? Seni ozod qilishdi. Bu bor yo'q o'zini himoya qilish. Riyom uchun qasos olish kerak. Jang maktablari uchun ham. Biz Baydovni zo'r emasligini isbotlashimiz kerak. U bor yo'g'i chiqindi xolos. Men uni odamlar ko'z o'ngida o'ldiraman. Bu hayot yo mamot jangi bo'ladi. Oyjon. Siz kimsiz? Men Choy Baydovman. Men eringizni o'ldirdim. Qotil. Endi onamni ham o'ldirmoqchimisan? Meni kechiring. Mana buni pushaymonlik belgisi deb qabul qiling. O'tinib so'rayman. Meni kechiring. Men ataylab o'ldirganim yo'q. Shunday yo'qol. Ko'zimdan yo'qol. Thank you.
nima? Men bilan urushmoqchimisizlar? Xo'sh, nima? Qo'lingdan biror ish keladimi? Seni dadang yo'q. Uni ustiga tog' cho'qqisiga chiqa olmaysan. Biz bo'lsa chiqamiz. Tog' cho'qqisiga meni dadam olib chiqadi. Bitta o'zing yerga chiqa olmaysan. Chiqa olmaysan. Xo'sh, nima demoqchisan? Yetimcha. Ha, yetimcha. Hali qarab tur. Men tog' cho'qqisiga chiqmoqchiman. Nima? Nima qilyapsiz? Yoman o'g'limi? Choy baydao Riyoman xotinining nomisiga tegib yuribdi. Sen yo'san. U yerda esa sen haqingda har xil gaplar yuritdi. Men boshqa urushmayman. Nega sen har doim qochib ketasan? Nega? O'zingga nima kerakligini bilmaysanmi? Bilmaysanmi? Gapirsang-chi.
Men gazetani o'qidim. Meni kechiring. Hech qisi yo'q. Baribir gazetachilar haqiqatni yozishmaydi. Vaqt o'tishi bilan odamlar barchasini tushunishadi. Lekin sizdan o'g'lim uchun bir ish qilishingizni so'rayman. Nimani nazarda tutyapsiz? Tamoya uchun yaxshi inson bo'lishga harakat qiling. Yaponiyani eng kuchli jangchisi bo'ling. Shunda u otasiz ham yaxshi inson bo'lib ulg'ayadi. Gaplarimni tushungandirsiz. Gaplaringizga tushunmayapman. Borib ular bilan kurashing. Iltimos. G'olib bo'ling. Tamoya uchun g'olib bo'ling. U uyg'onib qolmasdan oldin ketsangiz yaxshiroq bo'lardi. Toxtang.
Men o'ylaganimdan yaxshi. Lekin sen ushalmas orzular qilyapsan. Nayno, sen bor yo'q. Men yana bir oshishim kerak bo'lgan davonsan xolos. O'limingdan so'ng jasadini nima qilay? Menga qayerda o'lishni farqi yo'q. Film uznavi.com saytida HD formatga o'zgartirildi. Jangdan qo'rqaman. Meni kaltaklashadi va meni yutqazaman. Bundan ham yomoni, tirik qolaman, lekin tiz cho'kib. Bu esa jangda o'lishdan ham yomon. Lekin men har doim yangi raqib izlayman. Choy Baydao yuzlab yapon jangchilarini va ko'plab dunyo jangchilarini ustidan g'alaba qozondi. Uning nomi tarixda qoldi. Yapon o'smirlari orasida u Yaponiyaning eng zo'r jangchisi nomini olgan. Бедал основал школу Куокушин по карате в 1964 году. Он умер в Японии в апреле 1994. Этот фильм снят в память о нем. До сих пор многие мужчины стремятся быть как он. Посвящается Чои Бедалу.